Xprinter 365B modelini установкасini ko'rib chiqamiz. Xo'p, kuzatuvchilarimiz, ko'pchilik pulga sotadigan ma'lumotni biz sizlarga tekinga ko'rsatmoqchimiz. Driverga kirib, далее ni bosganimizdan keyin USB port orqali bizada printerni aniqlab oldi. Endi далее qilib buni установка qilib olamiz. Установка qildik mana. Окно ni закрыть qilib, панель управления ga kiriladi hamda оборудование и звуки, устройство и printerga kirilib, mana ko'rib turibsizlar, 365B modeli qo'shildi. Endi bunga размер qo'shamiz. Свойства printerni ustiga bosib, настройка siga kirib, книжный +80 gradus ustiga bosib, yangi размер qo'shamiz. Новый ustiga bosib, mana 40 ga 30 размер yozdim и OK bosib, сохранить qilib, yana bir marta OK bosiladi hamda пробный печать beriladi. Ko'rib turganingizdek, ishlatib turibdi mana. Printer установка qilingandan keyin boshqa portga olib bo'lmaydi, o'sha portda qolishi kerak. Bo'lmasam printerimiz ishlamaydi. Kimga shunaqa ma'lumotlar qiziq bo'lsa, sahifamizga obuna bo'lib qo'yinglar.